Homiladorlik davridagi qabziyat, manimcha, ko'plab homiladorlarni qiynab kelmoqda. Aslida esa buning kelib chiqish sabablari hamda uni bartaraf qilish usullari oddiygina. Homilador ayol organizmida homiladorlik davrida progesteron gormoni birmuncha miqdori oshadi. Buning sababiki, organizm, ya'ni ayol organizmi homilani bachadon ichida ushlab qolish uchun bu gormonni miqdorini oshiradi. Bu esa o'z navbatida кишечник dagi, ya'ni ichaklardagi retseptorlarga ham o'z ta'sirini ko'rsatadi hamda qabziyat kelib chiqadi. Aslida qabziyatni homiladorlik davrida oldini olish sabablari oddiygina. Birinchisi, homilador ayollarimiz ko'plab aktiv harakat, ya'ni активный образ жизни ni olib borish kerak bo'ladi. Ikkinchisi, bir kun davomida 2 yoki 3 litr miqdorda suyuqlik iste'mol qilishi kerak bo'ladi hamda uchinchi asosiy faktorimiz kletchatkaga boy bo'lgan mahsulotlarni iste'mol qilish kerak bo'ladi.